Hoshim Fazlilayimiz oldida mana ushbu xonadonimizga eshiklarni, кухня larni сухой крашеный da qilib, komplekt qilib yasab berganmiz. Bir ko'rib baho berishinglar mumkin. Mana kirib kelganda eshikda o'ng qo'lda прихожка, o'zini oynalari bilan qilib berganmiz. Oshxonamiz, санузел, спальный, детский. Bu esa alohida bo'lib turib шотландка qilganmiz zalimizga. Eshiklarimizga moslab сухой крашеный qilib кухонный larimizni ham qilib berganmiz. Ko'rib bir baho berishinglar mumkin. Уголок larni ham chiroyli qilib, o'ziga moslab yasab berganmiz. Спальник imizni ham ko'rib baho berishinglar mumkin. Спальник imizga ham yumshoq mebel, alohida санузел eshigi, детский xonamizga ham yumshoq mebellarni qo'yib berganmiz. Mana zalimizga ham chiroyli qilib уголок larni qo'yib berganmiz. Kimda shunaqa xizmatga kerak bo'lsa, 91 365 02 72 ga telefon qilishingiz mumkin.